Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, qadrli teletomoshabinlar, Taraqqiyot teleradio kompaniyasining muhtaram muxlislari, barchangizga bugungi oqshom xayrli bo'lishini tilagan holda kechki dasturlarimizni davom ettiramiz va ana shu daqiqalardan boshlab e'tiboringizga Tabobat bizdan boshlangan ko'rsatuvini havola etmoqchimiz. O'zingizga ma'lum, ko'rsatuvimiz jonli efir orqali namoyish etiladi va ushbu ko'rsatuv haqidagi anonsdan ham ma'lumki, bugungi dasturimizda biz farzandsizlik sabablari va ularni zamonaviy usullarda davolash mavzusi bo'yicha so'z yuritamiz. Nasib etsa, bugun sizlarni mana shu mavzuga oid og'riqli savollaringizga malakali mutaxassislardan javob olishga harakat qilamiz. Zero farzand oila quvonchi butun hayotimizning esa mazmunidir. Afsuski, bugungi kunda ko'pchilik farzandsizlik muammosidan aziyat chekmoqda. Xo'sh, ushbu muammoni asl sababi nimada? Uning davosi, yechimi bormi? Bu borada qanday zamonaviy usullar mavjud? Keling, ko'rsatuv davomida shu kabi savollarga va sizni muammolaringizga aynan shu sohani mutaxassislaridan javob olsak. Shu maqsadda ko'rsatuvimizga mehmonlarni taklif etganmiz. Ayni damda men mehmonlar bilan sizlarni ham tanishtirib o'taman. Demak, bugungi dasturimiz mehmonlari hammamizga yaxshi tanish bo'lgan Jihangir Chakiji, Oncolife Eco va ayollar salomatligi markazi ta'sischisi, akusher-ginekolog, reproduktolog, tibbiyot fanlari doktori, professor. Assalomu alaykum, merhaba. Yana bir mehmonimiz Shahnozaxon Qo'chqarova, Andijon shahridagi Oncolife klinikasining reproduktolog shifokori. Xush kelibsiz Shahnozaxon. Va alaykum assalom. Sizlar bilan yana ko'rishib turganimizdan xursandmiz va bugungi tashrifingiz ayni muddao bo'ldi desak mubolag'a bo'lmaydi. Chunki har bir ko'rsatuvimizni yakunida kelgusi dasturimizda qaysi mavzular bo'yicha so'z yuritishimizni istaysiz degan savolni o'rtaga tashlaganimizda teletomoshabinlarimizdan ko'plab murojaatlar kelib tushadiki, farzandsizlik muammosi haqida ham ma'lumot bersangiz, uni davosi bormi deya. Bilamizki, Oncolife bu uzoq yillar davomida mana shu yo'lni bosib o'tgan tajribali klinikalardan biri. Keling, sizlardagi statistika bilan tanishsak ko'rsatuv avvalida. Oncolife klinikasini ana shu biz Turkiyadagi deymizmi yoki qo'shni Qirg'iziston Respublikasidagi yoki O'zbekistondagi filiallarni hammasini umumiy jamlaganda ilk faoliyatidan boshlab to bugungi kunga qadar nechta oilaga farzandli bo'lish baxtini ulasha oldi? Shu haqida ma'lumot olsak dastlab. Hocam, shu Oncolife filiallaridagi kaç aileye biz çocuk bebek sahibi olmaya yardımcı olduk? Evet, şimdi teşekkür ediyorum sizlere öncelikle. Benim yaklaşık ilk Oncolife'ı 2008 yılında açtım. Ve ondan önce de eko yapıyordum. 1996 yılından beri eko yapıyorum. Ve o zamandan beri Oncolife olarak Ankara'da 10.000 ailenin bebek sahibi olmasını sağladım. 10.000 tane çocuk, 10.000'den fazla çocuk sahibi oldu. Yani bunların bazıları ikizli, üçüzlü. Şeyde de yaklaşık Bişkek'te 3.000'e yakın, 2.500-3.000 arası doğum oldu. Bizim burada ise Taşkent'te 3.000'e yakın doğum oldu. 2500 yine o civarda. Burada da yaklaşık 1500'e yaklaştık. Yani yaklaşık toplam şöyle bakarsanız Oncolife olarak biz 20.000'e yakın çocuğun doğumuna vesile olduk. Professorimiz Jihangir Chakiji eko amaliyotini o'zi 1996-yildan boshlab bajaradilar va ilk Oncolife klinikasi 2008-yilda Ankarada ochilgan. Undan keyin filiallar Bishkek va Toshkent va Andijon filiallari. Statistikaga e'tibor bersak, Ankaradagi filialimizda 10.000 taga yaqin farzandlar dunyoga kelishgan. Bishkek va Toshkent klinikalarida 3.000 tadan va Andijon klinikamiz yaqinda faoliyat 3 yillik bo'lgani uchun endi 1.5 mingta bo'ldik. Hali yana davom etmoqdamiz. Juda ko'p homiladorlar bor va bularni to'plamda oladigan bo'lsak 20 mingga yaqin farzandlarni muvaffaqiyatli dunyoga kelishdi. Şimdi biz Oş'ta da bir hastane içerisinde Oncolife'ı açtık. Ayrıca İngiltere'de, Londra'da da inşallah 2026 yılında kliniğimizi açacağız. Orada da dünya çapında bir tüp bebek merkezleri grubu olmak için gayretimizi yer gösteriyor ve yolumuzda ilerliyoruz. Bundan tashqari O'shda ham filialimiz bor va 2026-yilda Angliyada Oncolife filiali ochiladi va bu dunyo miqyosidagi, dunyo talablariga javob beradigan inshaalloh klinika bo'ladi. Orada hem Afrika'ya hem Arabistan'a ve diğer Arap ülkelerine ayrıca yine Orta Asya'ya, Türkiye'ye
Avrupa'dan gelecek hastalara hitap etmeye ümit ediyoruz. O Angliya filialimizda xudo xohlasa Afrika, Yevropa davlatlari, jamiki dunyo miqyosidan bemorlarga yordam ko'rsatiladi. Demak, Oncolife'ning hali oldinda maqsadlari, rejalari katta ekan. Biz ham bundan xursandmiz. Ko'rsatuvimiz davomida esa mavzuga oid savollaringiz bo'lsa, quloq tutishga tayyor ekanligimizni eslatib o'tmoqchiman, chunki dastur jonli efir orqali namoyish etilmoqda. Ekraningizning yuqori qismida ko'rinib turgan telefon raqam bu aynan biz bilan bog'lanishingiz mumkin bo'lgan studiyamizdagi raqam hisoblanadi. Oncolife klinikasiga bog'lanmoqchi bo'lganlar esa to'g'ridan to'g'ri ekraningizni pastki qismida ko'rinib turgan raqamga qo'ng'iroq qilsangiz bo'ladi. Hozirda ham klinikada ushbu raqam faoliyat ko'rsatyaptimi? Albatta, call centrimizda qizlarimiz telefonlarga javob berishadi, konsultatsiyalarga yozilishlari mumkin. Rahmat. Telegram manzilimizda ham savollar bor. Keling dastlab mana shu yurtdoshlarimizni savollariga e'tibor qaratsak, undan keyin esa qo'ng'iroqlarni ham qabul qilamiz. Assalomu alaykum. Bugungi kunda birdaniga 3 ta, 4 ta, hatto 5 tagacha farzandni dunyoga keltirayotgan ayollar haqida internet orqali ko'p eshityapmiz. Ehtimol avval ham shundaylar bo'lgandir. Internet rivojlanmagani uchun bexabar qolgandirmiz. Lekin meni savolim boshqa mazmunda edi. Bitta farzandni yolg'iz o'zini ona 9 oy qornida ko'tarib dunyoga keltirgan farzandi sog'lomroq bo'ladimi yoki ana shu 4 ta, 3 tagacha bo'layotgan farzandlarni ham sog'ligi yolg'iz farzandniki bilan bir xil bo'ladimi? Chunki biz yaqinda eko qildirmoqchimiz va men egizak ko'rishni xohlar edim. Karimaxon deganlar Namangandan ekan. Bir xastamiz IVF planlıyor. Hocam egiz gebelik planlıyor. Xastamiz savoli shuki, yalnız gebelikdami çocuk sağlıklı oluyor yoki egiz gebelikte de yalnız gebelik gibi sağlıklı olabiliyor mu? Ben ona göre planlayacağım diyor. Anladım. Şimdi tabii 200-300 planlamak biraz bizim elimizde değil. Genellikle biz içeriye 2 tane embriyo bırakıyoruz ve 2 embriyodan sonuçta 2 tane de olabilir, tekiz de olabilir. Dolayısıyla ona garanti veremiyoruz. Fakat her zaman için tekiz gebelik uzun dönem açısından baktığımız zaman ikiz gebeliklere göre daha sağlıklıdır gebelikte. Onun için biz ikiz gebelikler tercih etmiyoruz. Ama olursa da tabii ki onunla doğru doğuma kadar gidiyorlar. Aslida biz reproduktologlar farzand ko'rish samaradorligini oshirish maqsadida bemorlarimizga 2 ta, 3 ta transfer qilamiz, ya'ni embrionlarni, lekin bu har doim ham 2 ta, 3 ta farzand rivojlanadi degani emas. Ba'zi holatlarda bittasi rivojlanishi mumkin. Agar ayolimiz egizak homiladorlik xohlasalar, albatta 2 ta transfer qilishimiz mumkin. Bunaqa holatda ham farzandlarini sog'ligi jihatdan yolg'iz homiladorlikka nisbatan, ya'ni bitta farzandga nisbatan unaqa katta muammo bo'lmaydi, lekin homiladorlik davomida asoratlar bo'lishi mumkin. Uni oldini olib konsultatsiyada turishlari kerak. Tashakkur. Ko'rsatuvimizni davom ettiramiz. Qo'ng'iroqlar boshlangan, ularni kutib qo'yish maqsadimiz yo'q. Shu bois dastlabki qo'ng'iroq egasini savolini tinglaymiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Qayerdan qo'ng'iroq qildingiz? Ulug'nordan Durbekman. Qanday savolingiz bor? Savolim, bizni qarindoshlarimizda qarindoshlik nikohi borda, oshna. Oshnalarimda bashti. Oshnam qarindoshini olgan. Shu qarindoshlar o'rtasida nikoh bo'lgani uchun bolalarda tug'ilish nosog'lom bo'lyapti-da, 2 ta farzandi nosog'lom tug'ildi. Shu eko orqali shu narsa ishda amalga oshirsa bola sog'lom tug'iladimi? Shu savolni so'ramoqchi. Savol tushunarli. Rahmat. Akrabalar arasında evlilik olmuş da kardeşinde 2 bebeğinde sakatlık olmuş hocam. IVF arkalı bunun sağlam gebelik olabilir mi diyor. Evet. Şimdi özellikle akrabalar arası evliliklerde oradaki gizli hastalıklı genler ortaya çıkabiliyor. Hem anneden hem babadan gen ortaya çıkınca hastalık ortaya çıkıyor. Tek başına bir tanesi hastalık yapmıyor. Ama ikisi bir araya gelince hastalık yapıyor ve bu çok sıklıkla aile içi evliliklerinde görülebiliyor. Onun için buna engel olmak için eko yapıyoruz. Önce tabii o genin ne olduğunu tespit ediyoruz. Bu genin ne olduğunu araştırmak lazım. Biz buna West analizi diyoruz. WES. West analiziyle bunu tespit ettikten sonra anne ve babanın kanını alarak ve o çocuğun da kanını alarak gerekirse sonra tüp bebek yaparak, embriyo oluşturarak, embriyolardan parçalarak hücre,
Bunu Türkiye'ye yolluyoruz ve bu genler var mı yok mu diye baktırıyoruz. Sağlam embriyoları transfer ediyoruz ve bu şekilde sağlıklı şeyler de var. Ama bunlar çok masraflı, pahalı yöntemler ama isteyene bu konuda yardımcı oluyoruz. Eko yordamida bemorimizga yordam bera olamiz. Faqat bunda ko'p mablag' sarf bo'lishi mumkin. Chunki avvalo onasi bilan otasini genlarini tekshiriladi. Ya'ni VES degan analiz bo'ladi. Shu kasal bolani ota-onasida qaysi geni orqali bu bemorlik xastalik saqlanyapti. Uni tekshirishga to'g'ri keladi va bu gen aniqlangandan keyin eko yordamida olgan embrionlarimizdan hujayra olib, mana shu embrionlarda ham bu gen saqlanganmi? Ya'ni sog'lom embrionni tanlashga to'g'ri keladi. Agar sog'lom embrion bo'lsa, shuni transfer qilish orqali biz sog'lom farzandga ega bo'lishimiz mumkin bo'ladi. Rahmat. Ko'rsatuvimizni davom ettiramiz. Agar qo'ng'iroq bo'lsa, ular bilan bog'lanamiz. Qo'ng'iroq bor ekan. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Salgina balandroq ovozda qayerdan qo'ng'iroq qildingiz? Men Andijon viloyati Shahrixon shahridan. Qanday savolingiz bor, marhamat? Bolalarimni yoshi 48da. Biz farzand ko'rgimiz kelyapti, o'shanga klinik davr ekan. 48 yaşında kadın. Bence menopauza girgan. Biz farzand istiyoruz diyor. Yani şimdiye kadar tabii çok geç kalmışsınız. 48 yaşı artık Allah'ın verdiği üretkenlik çağının sonu. Allah insanlar belli bir yaş geçtikten sonra hala üremesin diye o çağda artık yumurta üretmeyi durdurmuş ve bundan dolayı da artık bu saatten sonra çocuk sahibi olmak çok zor. Benim 48 yaşında kendi kendine hamile kalan hastam yok. Ancak böyle bazı hastalar kardeşinin yumurtasını kullanarak donör diyoruz biz buna. Bebek sahibi olabiliyorlar ama onu burada yasak, onu uygulayamıyoruz. Dolayısıyla yani şu anda mümkün emas. Ayol kishida 48 yoshda farzandli bo'lish uchun folikulalar tugagan bo'ladi. Ya'ni aytmoqchilar, meni 48 yoshda o'zini folikulasi orqali homilador bo'lgan bemorim yo'q deyaptilar. Lekin dunyoda shunaqa narsa bor. Ba'zi 48 yoshda internetda ko'rishadi bemorlar. 48 yoshda ham homilador bo'lganlarni ko'rdik. Shunaqa yo'l qilishadiki, ya'ni yaqin qarindoshi yoki singlisini tuxum hujayralarini olib, buni biz donor tuxum hujayra deymiz. Shundan foydalanib eko qildirib homilador bo'lish mumkin, lekin bu O'zbekiston qonunchiligida mumkin emas. Dunyo miqyosida shunaqa narsa bor. Rahmat. Savollar ko'p. Navbatdagi savolni ham qo'ng'iroq qilgan yurtdoshimiz yo'llamoqchi. Ularga quloq tutamiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Sizga ham qayerdan qo'ng'iroq qildingiz? Biz onkologik klinikasiga borgandik, davolanyaptik tabiiy yo'l bilan. Shunga 3-4 oy borib davolanib ko'rdik tabiiy yo'lga, lekin natijasi bo'lmadi. Shunga ekoga qancha oy ketadi, qanaqa muolajalari bor, narxlari bilan bir tanishtirib bera oladimi? U necha foiz garantiya beradi? Shularni bir so'ramoqchi edim-da. Şimdi bizi klinikte 3 aydır tedavi alıyormuş ama natural gebelik istediği için şimdi şey olmadı diyor, gebelik olmadı. Şimdi IVF'e geçersek IVF kaç ay sürede, IVF ile ilgili bilgiler verebiliyor musunuz? Şansımız diye soruyor. Parasını öğrenmek istiyor. Evet, şimdi bununla ilgili bilgileri daha çok kliniğimizdeki hemşire arkadaşlarımız veriyor, buğaltırımız veriyor. Ama kabaca bahsetmek gerekirse IVF işlemi yaklaşık 3-4 ay sürebiliyor ve tabii burada pahalı ilaçlar fazla miktarda kullanmak gerekiyor. Testleri var, efendime söyleyeyim, eko ile ilgili işlemler var. Yani bunun için aşağı yukarı epey bir para gidiyor. 3.500-4.500 arasında bir dolar gidiyor. Ama bunun ayrıntılı bilgisi kişiye göre değişiyor. Çünkü kocasında problem var mı? Daha da fazlaya çıkabilir, daha az da çıkabilir. Kliniğimize gelip oradaki işlemlerden sonra
bakıp ona göre bilgi vermek gerekir. Aslida ekoda bu individual yondashiladi. Bemorni, uni xo'jayinlarini sog'lig'i bilan bog'liq holatda pul jihatdan ham, muddati jihatdan ham shunga qarab o'zgaradi. Bizni klinikamizga konsultatsiyaga kelganingizda biz uni tekshirib ko'rib sizga to'liqroq ma'lumot beramiz. Lekin o'rtacha olib qaraydigan bo'lsak, eko jarayoni uchun 3-4 oy vaqt ketadi, chunki bosqichma-bosqich ketamiz va pullari ham qimmat dori-darmonlar ishlatilgani uchun o'rtacha 3,5 ming dollar atrofida ketishi mumkin. Lekin bu aytib o'tgandek individual tarzda belgilanadi. Shuning uchun albatta konsultatsiyaga kelib to'liqroq ma'lumotga ega bo'lishingizni so'raymiz. Rahmat. Ko'rsatuvimizni davom ettiramiz azizlar. Albatta bugungi mavzu dolzarb va aynan sizni talab hamda istaklaringizga binoan tanlangan mavzu bu farzandsizlikni kelib chiqish sabablari hamda ularni zamonaviy usullar yordamida davolash mavzusi bo'yicha so'z yurityapmiz. Aynan biz professor mutaxassisni ko'rsatuvimizga taklif etganmiz. Shunday ekan, bu qulay imkoniyatdan foydalaning. Dasturimiz davomida biz bilan bog'lanib, o'z savollaringizga javob oling. Agar savollaringizni yo'llashga dasturda istihola qilayotgan bo'lsangiz, ekraningizni pastki qismida Oncolife klinikasining Andijondagi filialini telefon raqami o'z xizmat faoliyatini ko'rsatmoqda, namoyon bo'lib turibdi. Nasib etsa, bugungi ko'rsatuvimizni ko'plab yurtdoshlarimiz o'zlariga kerakli maslahatlarni va ma'lumotlarni olishga muvaffaq bo'ladi. Assalomu alaykum, navbatdagi qo'ng'iroq egasi. Aytib bering. Assalomu alaykum, jonli efirdamiz siz bilan. Va alaykum assalom. Qayerdalar? Yaxshi, rahmat. Qayerdan qo'ng'iroq qildingiz? Men Yozyovonda Qoratepadan telefon qilyapman. Farg'ona viloyati Yozyovon tumanidan. Qanday savolingiz bor? Men kelinimni 1 yildan beri davolayapman o'g'lim bilan. 1 yildan buyon, ha? Ha, 1 yildan beri davolayapman. Kelinimda polikistoz diagnozi chiqyapti. Televizordan uzoqroq turib olamiz. Necha yoshda keliningiz? Kelinim 2006-yil. 19 yoshda. Demak, kasalliklariga tashxis qo'yilibdi, ha? Polikistoz qo'yishi beruvdi. Ko'pi yorilmaydi, yetilmayapti deyapti doktor. Keyin estradiol analizini topshirsak, o'sha 55 chiqyapti, 66 chiqyapti. Mana shuni tabiiy yo'llar bilan ko'paytirish, keyin xullas bizga maslahat kerak. Savollar tushunarlimi? Tushunarli. 19 yoshida kelinda polikistoz xastaligi bor, 1 yildirki tedaviya olyapti. Buna maslahat vereceğiz hocam şimdi. Tamam. O şimdi tabii çok yaşı çok küçük. Polikistik overlerde genellikle ovülasyon problemi olur. Yumurtalar büyüyüp çatlamaz. Onun için bunu yumurtayı büyüyüp çatlamasını sağlayıcı ilaçları verip tedavi verir. Eğer 2-3 ay tedavi olmasına rağmen gebelik oluşmazsa o takdirde sperm analizi ve röntgen analizi, tubal röntgen istenir ve o şekilde tedaviye devam edilir. Ama 3 ay mutlaka tedavi görsün ve çocuk sahibi olmaya çalışsınlar. Polikistoz bemorlarimizda folikulan yetilib yorilishi bilan muammo bo'ladi. Mana hozir o'zlari ham aytdilar, yetilib yorilmaydi deb. Bunday bemorlarda biz gormon stimulyatsiya orqali folikularni yetilib yoriltirishga harakat qilamiz. Bu induksiya ovulyatsiyasi deb aytiladi termin bilan va bu muolajani 3 oy davomida qilish mumkin. 3 oy davomida ham homiladorlik kuzatilmadi. Unda ayollarning bachadon naylarini ochiqligini tekshirish va spermogrammani tekshirib, qo'shimcha yana muammolar bormi yo'qmi uni ko'rish orqali keliningizni homilador qilishimiz mumkin bo'ladi. Rahmat. Sizda ham savollar bo'lsa yo'llashingiz mumkin Telegram manzilimizga yoki bo'lmasam ekraningizni yuqori qismida ko'rinib turgan studiyamizdagi telefon raqamimizga. Va albatta Telegram manzilimizdagi savollarga ham navbat beramiz. Shulardan biri: Assalomu alaykum. Ko'rsatuv mavzusi farzandsizlik sabablari ekan. Bugungi kunda asosiy sabablar nimaga borib taqalyapti? Nasibaman Andijondan deganlar. Bugungi kunda hocam infeksiyalik sabablarini hangilari eng topda eng ko'p En çok mu? Enfeksiyon olarak yoksa? Yok, infertility. İnfertilite sebepleri, evet. Şimdi bunun sebeplerini ikiye ayırmak lazım. Bir erkeğe ait sebepler görmek lazım. Bir de kadına ait sebepler görmek lazım. Erkeğe ait sebeplerde hareketlerin azalması, spermin hareketinin azalması ve sayısının azalması gösterebilir. Tabii bunun birçok sebebi var ama yani sonuç olarak bu sayılar azalınca biz çocuk sahibi olmakta zorlanıyoruz. Kadına ait sebeplerde ise en sık karşımıza çıkan tüplerin tıkalı olması bir, ikincisi bir de yumurta sayının azalması.
Bunlar en sık karşılaştığımız problemler ve bunları tedavi etmeye çalışıyoruz. Bugungi kunda farzandsizlik sabablarini erkak va ayollarga xos sabablarga ajratamiz. Birinchi bo'lib, erkaklarda eng ko'p uchraydigan sabablardan spermani soni va harakatini pasayishi kuzatilmoqda. Ayollarimizda esa bachadon naylarini yopiqligi va tuxumdon zaxirasi deymiz, ya'ni follikullar zaxirasini kamayishi sababli bepushtlik sabablari juda ko'p uchramoqda. Rahmat. Endi esa qo'ng'iroq qilgan yurtdoshimizni savoliga quloq tutamiz. Assalomu alaykum. Bilasizmi, ovozingiz juda ham past eshitilyapti. Iltimos, balandroq ovozda. Hozir. Qayerdan qo'ng'iroq qildingiz? Qaytadan qo'ng'iroq qiling, maylimi? Siz efirdasiz, jonli efirda suhbatlashyapmiz siz bilan. Qayerdansiz? Qo'qondan. Qo'qondan. Qanday savolingiz bor? Qo'qondan. Xo'p, savolingiz qanday? Marhamat. Savolim bor edi, Qo'qondan edi. Savolingizni ayting, eshityapmiz. Savolim shunaqangi kelinim ekra turbasi yo'q edi. O'sha ekra turbasini turbada bo'lib qolib o'tirganmiz. Endi qanday homilador bo'lishi mumkin, shuni o'rganmoqchi. Qanday homilador? Savolingizni tushundik. Kelinlar ikki tiplar alınmış, ektopik gebelik bo'lmiş. Şimdi nasıl gebe qoladi? Ayollarimizda trubalarda muammo bo'lganda, ya'ni bachadon naylari yopiqligi yoki bachadon naylari olingan holatlarda eko tavsiya beramiz. Sababi eko amaliyotida trubalar ishlatilmaydi. Tuxumdonlardan tuxum hujayra olinadi. Sperma bilan X qilib urug'lantirib, 5 kunlik embrionni bachadonga transfer qilinadi va bu dunyo bo'yicha eng to'g'ri yo'l hisoblanadi. Shu maqsadda keliningizga eko bilan yordam berishimiz va eko orqali homilador qilishimiz mumkin bo'ladi. Rahmat. Keyingi savollarga o'tamiz. Assalomu alaykum. Ko'rsatuv uchun rahmat. Bir narsa so'ramoqchi edim. Sizlarni eko markazingizda faqat eko amaliyoti o'tkaziladimi yoki farzandsizlikdan endi 2 yilni buyon boshidan o'tkazayotganlar uchun boshqa davolash choralari ham bormi? Albatta, klinikamizga kelishgan juftliklarning analizlarini tekshirib ko'ramiz, o'zida ko'ramiz, spermogramma analizlarini tekshirib, agar bemorning holatidan kelib chiqib tabiiy homiladorlikka imkon bo'lsa, birinchi o'rinda tabiiy homiladorlikka harakat qilamiz. Yo'q, jiddiy o'zgarishlar bo'lsa, unga qarab turib bosqichma-bosqich davolash choralari olib boriladi. Eko eng oxirgi chora sifatida ko'riladi bizda. Rahmat. Navbatdagi savolni ham Telegram manzilimizdan o'qib eshitiraman. Unga qadar siz o'z savollaringizni telefon orqali ham yo'llasangiz bo'ladi. Ekraningizni yuqori qismidagi raqamlarga qo'ng'iroq qilgan holda. Assalomu alaykum. Sizlarda eko amaliyoti faqat yoshi 30 dan oshganlar uchunmi? O'zi umuman olganda eko amaliyoti yosh qiz ayollarda ham o'tkaziladimi yoki faqatgina 30 yoshdan oshganlar uchunmi? Qanday holatlarda eko amaliyoti qo'llanadi? Biron bir kasallik bo'lganidami deganlar? IVF diyor genç kadınlarda da yapabilir misiniz ya da sadece 30'dan sonra mı? Hangi hastalıklarda yapabilirsiniz? Şimdi IVF'in yaşı yok ama tabii ki yaş ilerledikçe IVF'e ihtiyaç hissederiz. 24 yaşında olup da 5 yıldır hamile kalamayan veyahut da 22 yaşında olup da 6 ay evli olup da erkeğin azospermi olan hastalarda eko uygulayabiliyoruz. Dolayısıyla bu duruma bağlı biz kaç yaşında olsa olsun eko yapabiliyoruz. Aslida eko amaliyotini ayollarning yoshiga bog'liq yeri yo'q. Muammoni sababidan kelib chiqqan holatda olamiz. Masalan, 20 yosh bo'lib turib 6 oylik turmush bo'lib, lekin erkakda asospermiya holati bo'lishi mumkin, sperma faktorida yoki 26 yosh bo'lib turib 5 yil turmush qurgan bo'lishi mumkin ayollarimiz. Shuning uchun qanaqa sababligidan kelib chiqqan holatda ayollarni har xil yoshda olishimiz mumkin bo'ladi ekoga. Rahmat. Navbatdagi savol. Assalomu alaykum. Men yaqinda eko markazingizga bordim va bir necha oydan so'ng eko amaliyotini o'tkazishga qaror qildik. Shu o'rinda bitta savol bermabman. Hozir so'rab olsam bo'ladimi? Eko amaliyotini o'tkazgandan so'ng farzandimni tabiiy yo'l bilan dunyoga keltira olamanmi yoki operatsiya orqalimi deganlar Dildoraxon ekan. Albatta, eko amaliyoti qilindi degani albatta kesirva bilan tug'adi degani emas. Ayol kishining holatidan kelib chiqib va homilaning holatidan, ya'ni o'zi tekshiruvlari akusherlar tomonidan bu belgilanadi.
tabiiy tug'ruq bo'ladimi, kesilva orqali tug'ruq bo'ladimi? Bu eko albatta kesilva degani emas, bundan xavotir olmasalar ham bo'ladi. Navbatdagi savol. Assalomu alaykum. Yaqinda xo'jayinim stomatologiyaga ishi tushib virus yuqtirib olibdi. Menga hali bu virus o'tmagan, lekin farzandli bo'lmoqchimiz. Sizlarni eko markazingizda virusi bor erkak ayoli bilan eko amaliyotini o'tkazsa bo'ladimi? Qanaqa virusligi haqida ma'lumot bormi? AIDS virusi. AIDS şeyle IVF'ga alabilir misiniz diyor hocam. AIDS'leri bunlar özel başka tanklar gerekiyor. Bizim bu tür hastalar için ayırdığımız tanklar yok. Onun için biz alamıyoruz. Çünkü diğer hastaların muzlattığımız zaman aynı yerde duruyor bunlar. Diğerleri enfekte etmemesi için biz onları almıyoruz. Ya'ni AIDS kasalligi bilan ekoga olinadigan bo'lsa, ularga alohida embrionni muzlatish uchun tank deyiladigan embriologiyada o'zini maxsus apparatlar bo'ladi. Ular uchun maxsus alohida qilish kerak. Sababi u tankda ichida hamma bemorlarning embrioni bo'ladi-da, ularga yuqish riskini oldini olish maqsadida biz AIDS bemorlarni afsuski hozirda ololmaymiz ekoga. Rahmat. Boshqa bemorlarga risk bo'lmasin deb. Ko'rsatuvimizni davom ettiramiz azizlar. Yana bir bor eslatib o'taman, bugungi dasturimizda farzandsizlik muammosining sabablari hamda ularni zamonaviy usullarda davolash mavzusi bo'yicha so'z yurityapmiz va ushbu mavzu bo'yicha sizni savollaringizga professor Jahongir Chakijidan javob olishga muvaffaq bo'lyapmiz. Agar navbatdagi qo'ng'iroq egasi muvaffaqiyatli bog'lana olsa, navbatdagi savolni aynan ulardan tinglaymiz. Agar bog'lana olmasa, u holda Telegram manzilimizdagi savolga o'tamiz. Ularni kuttirib qo'ymaslik uchun hozirda javob kutyapmiz. Qo'ng'iroq egasi bormi? Xo'p, Telegram manzilimizdagi savolga o'tamiz. Undan oldin o'zimni bir savolim bor edi. Fursatdan foydalanib shu savolni bermoqchi edim. Bugungi kunda tibbiyotni qaysi bir yo'nalishini olmaylik, zamonaviylashyapti va ularga yangiliklar kiritilyapti. Bu xalqqa qulaylik yaratish maqsadida. O'zi umuman olganda eko amaliyotida ham o'zgarishlar, ijobiy tomonga yangiliklar bormi? IVF ameliyatında diyor yenilikler var mı? Yani şimdi söyledik ya. Tabii. Şimdi şöyle IVF'de birçok yenilik olabiliyor. Bunlar hem laboratuvar bazında hem de klinik bazında. Şu anda özellikle yaşlı hastalarda menopoza girmekte olan hastalarda diyeyim, yaşlı demiyorum, menopoza girmekte olan hastalarda yumurta sayısı azalınca bunu daha efektif hale getirmek için egzozom tedavisi kullanıyoruz. Eskiden bunu PRP tedavisi hemen hemen aynı bir tedavi. Fakat egzozom ondan 20 kat güçlü bir tedavi. Fakat yine de tabii dünyada böyle kesin neticeler yok ama yine de bir miktarda olsa hastalarımız yardımcı oluyor. Egzozomu kullanabiliyoruz. Onun haricinde de laboratuvarda bazı teknikler değişti. Onları uyguluyoruz şu anda ve yeni cihazlar aldık onun için. Özellikle bizim transferde de bazı yeni teknikler geliştirdik. Onları uygulayarak gebelik oranlarımızı arttırdık. Bunlarla biz yaklaşık %40-45 olan, ilk 3 sene önce %40-45 olan ve iyi dediğimiz gebelik oranlarımızı şu anda %60-70'lere çıkartmış vaziyetteyiz ki bu yani sadece Özbekistan'da değil, şu anda ben iddia ediyorum dünyanın en iyi oranlarına sahibiz şu anda. Albatta, ekoda ham juda ko'p yangiliklar bo'ladi jahon miqyosida. Bu ham embriologiya laboratoriya qismimizda ham protokollar bo'yicha, gormonlar bo'yicha. Albatta, bular bilan biz doim birgalikda ishlaymiz doimo va bu bilan natijalarimiz yaxshilaymiz. Masalan, 2-3 yil oldin eko samaradorligi 40-45% ga to'g'ri kelsa, bugungi kunga kelib mana shu yangiliklar orqali 60% samaradorlikka chiqdik va ishonch bilan ayta olamizki, klinikamiz nafaqat O'zbekistonda, balki dunyo miqyosida ham eng oldi natijali klinika hisoblanadi. Bulardan bitta misol deyilyapti. Menopauzaga yaqin bo'lgan ayollarimizda follikulalarning sonini va sifatini kamayish kuzatiladi va bunaqa holatda hozirgi kunda klinikamizda egzosoma amaliyoti ham yo'lga qo'yildi. Avval bu PRP amaliyoti orqali qilinardi va egzosoma amaliyoti PRPdan ham ancha kuchli, ya'ni 20 barobar kuchli samaraga ega. Bu orqali ayollarimizga yana ham samaradorlikni oshirishga harakat qilyapmiz. Bunaqa yangiliklar, texnologiyalar juda ham ko'p qo'llanilyapti. Rahmat. Yana bir savol bor. Qo'ng'iroq qilgan yurtdoshimiz bu savolni yo'llamoqchi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum sizga ham. Qayerdan qo'ng'iroq qildingiz?
Farg'ona viloyatidan. Mani o'g'lim bolali bo'lmayotgandi. Shunga biz nimaga murojaat qildik, varikositi bor ekan, shuni oldirsa bolali bo'ladi deyishdi. Shu 100% bolali bo'lmasligiga shu 100% anaqa qilaladimi, to'sqinlik qilaladimi shundan yo shuni oldirsak bolali bo'ladimi? Shu savolim shu edi oldindan. Rahmat. Tushunarli. O'g'landa varikosel olmuş hocam. Varikosel ektomiyadan sonra 100% gibi kalabilir mi kadın? Ona nasıl etkileyecek diyor. Şimdi varikosel ameliyatlarında biz genellikle pek tüp olarak istemeyiz. Çünkü varikoz ameliyatlarından sonra sperm %50 hastamızda sperm sayısı düşüyor ve hareketlilik düşüyor. Onun için çok önermeyiz. %100 faydası olacak diye bir şey yok. Aksine zarar olmasın yeter diyoruz. Biz reproduktologlar varikosel ektomiya ameliyotini hech ham tavsiya bermaymiz deyaptilar. Sababi 50% holatlarda, ya'ni masalan 100 bemordan 50tasida varikosel ektomiya ameliyotidan keyin naborot spermani soni va foizini tushish kuzatilyapti. Ya'ni ijobiy tomonga emas, salbiy tomonga o'zgarib ketyapti. Shuning uchun biz varikosel ektomiya ameliyotini tavsiya bera olmaymiz. Rahmat. Ko'rsatuvimizni davom ettiramiz va albatta o'z savollaringiz bo'lsa qo'ng'iroq orqali yo'llashingiz mumkin. Qolaversa ekraningizni pastki qismida Oncolife klinikasini Andijon filialining telefon raqami mavjud. Bu raqamga istihola qilganlar, birozgina dasturga qo'ng'iroq qilib o'z dardini aytishga andisha qilganlar bemalol hozirning o'zida ham qo'ng'iroq qilib boshqa mutaxassislar bilan bog'lanishlari mumkin. Va keling shu o'rinda Shahnozaxon Andijondagi manzilni yana bir bora eslatib o'tsak. Andijondagi manzilimiz Ahmad Donish ko'chasi, ya'ni klinikadan o'tgandan keyin Sanchas klinikasi bor. Shu klinika orientatsiya bo'lsa bo'ladi, shuni yonida joylashganmiz. Va azizlar, bemalol siz andijonlik yoki vodiylik bo'lsangiz, yaqinroq shu hududga murojaat etsangiz bo'ladi. Hozir Vohada yo'q filiali. Voha bo'yicha yo'q. Toshkentga borishlari mumkin. Toshkentga borishlari mumkin. Qirg'izistondagi bemorlarimiz Bishkek va O'sh filiallariga borishi mumkin. Rahmat. Va biz qo'ng'iroq egasi bilan bog'landik. Ularning savolini tinglaymiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum sizga ham yana bir bora. Qayerdan qo'ng'iroq qildingiz? Andijondan. Qanday savolingiz bor? Mavzuxon, yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat. Televizor ovozini pasaytirib qo'yamiz. Bo'lmasam chalg'ib qolyapsiz. Suhbatni bemalol telefon orqali davom ettirsak bo'ladi. Marhamat, opajon, savolingiz. Shu 40 dan oshganda yoshi. Kimni? Shu yaqin tanishingiz. Nimami? Dugonami? Dugonangiz, Endi unda hozir bir rakka o'xshagan o'simta borligi aniqlanibdi. Lekin shu vaqtgacha farzand ko'rmagan. U farzandli bo'lishi mumkinmi? Shu sabab bo'lgan bo'lishi. Kadın yaş 40'dan üzerinde hocam. Onkoloji hastalığı var. Şimdi şüphesi var. Gebe kalabilir mi diyor hastalığı var. Hangi onkoloji hastalığı? Qanaqa onkologik hastalık qaysi organda? Rak? Andijon. Qaysi organda deyishmoqda ular? Bo'qog'ida. Bo'qog' bor edi, shu bo'qog'ida bir ikkita tugum paydo bo'lib qolib ketganmi? Ko'krak kafasida. Mümkün. Endokrin doktoru eğer tedavi hastalık kontrol altına aldıysa o takdirde bizim eko yapmamız ve gebe kalması mümkün. Endokrinolog, yani shu qalqonsimon bez bilan shug'ullanuvchi doktorlarimiz agar bu jarayonni nazoratga olib ekoga ruxsat berishsa, biz eko qilishimiz mumkin. Rahmat. Bilamizki, homilador ayollarga azaldan hamma millatlarda, hamma davlatlarda alohida e'tibor va parvarish bilan qarab kelingan. Eko amaliyoti orqali homilador bo'lganlargacha ularga ikki hissa parvarish, ikki hissa e'tibor kerak bo'ladimi yoki boshqa tabiiy yo'l bilan homilador bo'lganlar bilan bir qatorda turmush tarzini davom ettira oladimi? Albatta, bu ham juda o'rinli savol bo'ldi. Biz ekodan homilador bo'lgan ayollarimizni 12 haftagacha o'zimizni nazoratiga olamiz. Sababi 12 haftagacha homiladorlarda risk davri deymiz. Ya'ni qon ketishlar, tushib qolishlar holatlari bo'ladi va buni vrachlarimiz barchamiz nazoratida turib, kerak bo'lsa telefon orqali uyda turishadi, lekin har doim aloqada turib nazorat qilamiz va yordam beramiz. Lekin 12 haftadan keyin bemalol poliklinika uchetga turishadi va tabiiy homiladorlik
oylik bilan bir xil rejimda davom etishi mumkin. Birinchi 3 oylikda ko'proq o'zlarini ehtiyot qilishlari va dorilarni vaqtida ichishlari talab qilinadi. Yana bir qo'ng'iroq egasi bor. Ular bilan bog'landik. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Alaykum assalom, yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat. Qayerdan qo'ng'iroq qildingiz? Assalomu alaykum. Andijondan qilyapman. Qanday savolingiz bor? Qizimga 5 yil bo'lib qoldi, bo'yda bo'lmayapti deng. Zahira oq deyilgan. Umdonlar yorilmay turib olyapti-da, shunga eko qilsa turadimi, turmaydimi deb nima qildim. Yoshlari nechida? Yoshlari 23-24 yoshda. 24 yoshında 5 ikkinchi yil. yillik evlilik hocam gebelik olmamış, ovulyatsiya olmuyor. IVF yapsa gebe kalabilir mi diyor. Gebe kalabilir. Başka problem yoksa gebe kalır. Albatta sog'liklarida boshqa muammolar bormi yo'q o'rganiladi. Faqatgina mana shu ovulyatsiya bilan bog'liq muammo bo'ladigan bo'lsa, ekodan homilador bo'la olinglar. Ayni damda esa Telegram manzilimizdagi savollar bilan ko'rsatuvni davom ettirsak bo'ladi. Assalomu alaykum. Eko markaziga borishni anchadan buyon niyat qilib yurgan edik. Hozir ko'rsatuvni ko'rib qoldik. Yaqinda bormoqchimiz. Faqat bir narsani so'ramoqchiman. Narxi juda ham qimmat. Sizlarda biron bir imkoniyat yoki imtiyozlar bo'lib turadimi? Bayram arafasida aksiyalar deymizmi yoki narx doimiy shunday belgilanganmi? Yana bir savolim, agar Andijon filialiga boradigan bo'lsak, Chakiji janoblari ana shu yerni o'zida qabul qiladimi? Albatta professorimiz ko'ruvlari har oyda bo'ladi, ya'ni har oyda 3-4 kunga kelib konsultatsiyalarni, eko jarayonlarini qiladilar. Mana ertaga ham yakshanba kunida professorimiz ko'ruvlari davom etadi. Bemalol konsultatsiyaga yozilishingiz mumkin. Keyingi oyda ham 15, 16, 17 chizuvda shu yerda bo'lishadi. Ikkinchi savollarga kelsak, albatta klinikamiz tomonidan ko'p yordam beriladi. Masalan, bu oy aksiyada bemorlarimizni ko'ruvlari besplatni, ya'ni narx to'lamasdan ko'rinishlari mumkin. Ikkinchi narsa, ekoni narxlarini bo'lib to'lash sistemasi, ya'ni pullarini oyma-oy bo'lib to'lash sistemasi yo'lga qo'yildi. Bundan foydalansanglar bo'ladi, chunki O'zbekistonda eko klinikalarda bunaqa imkoniyat yo'q. Bizda birinchilardan bo'lib yo'lga qo'yildi. Va vaqti bilan mana o'tgan yil ham bo'ldi. 100%, 50% chegirmalar e'lon qilinib, bemorlarimiz bunda yutib, homilador bo'lishdi. Shunaqa yordamlar qilib turiladi xalqimizga. Rahmat. Navbatdagi savolni qo'ng'iroq qilgan yurtdoshimizdan tinglamoqchimiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Qayerdan qo'ng'iroq qildingiz? Men Andijondan telefon qilyapman. Qanday savolingiz bor? Men o'tgangi hafta ginekologga ko'ringanimda eroziya bor ekan deb tushunadi, kuydirishingiz kerak ekan deb. Eroziya bo'lsa ham homilador bo'lish mumkin. Lekin bitta farzandim bor hozir, 13 yosh. Lekin undan keyin farzand bo'lmadi 13 yildan beri. 13 yoshda cho'chib bor. Ko'p ko'ringanmiz bo'ladi dedi, lekin lekin shu mahalgacha bizda yangilik bo'lmaganiga eroziya bo'lsa ham bo'lishi mumkinmi yo'qmi? 13 yaş çocuğu var. Hocam serviste erozya değilmiş yara oluyor ya. O gebe kalbama etkileyebilir mi? Ya onda o değil mi sebebi? Onu öğrenmeye çalışıyorum. Şimdi erozyolar üzerinde enfeksiyon olmadığı müddetçe gebe kalmayı etkilemez. Birçok hastamız erozyon oldu. Hadi biz eko yapıyoruz ve rahatlıkla hamile kalıyorlar. Onun için bu bir etken değil ama enfeksiyon varsa tabii ki o spermlerin oraya ulaşması etkileyebilir. Agar faqatgina eroziya bo'ladigan bo'lsa, bu homila bo'lishga to'sqinlik qilmaydi. Ko'p eko hastalarimiz ham, tabiiy homilador bo'lgan bemorlarimiz ham bor. Lekin eroziyani yuzasida bundan tashqari infeksiya bo'ladigan bo'lsa, bu narsa homilador bo'lishga to'sqinlik qiladi. Rahmat. Keyingi savollarni o'qib eshittirishdan oldin qo'ng'iroq qilgan yurtdoshlarimizni vaqtlarini inobatga olishni lozim deb topdik. Chunki vaqtimiz juda ham oz qolyapti. Imkon qadar qo'ng'irog'ingizni tezroq amalga oshirib, biz bilan bog'lana olsangiz, sizni ham savolingizni tezroq efirga olib chiqib, mutaxassisdan, professorimizdan javob olishga harakat qilamiz. Yana bir narsa, sizlarni har bir filialingiz, aytaylik, Anqaradagi filialda ham, bosh ofisda ham, Toshkentdagi, O'sh, Bishkekdagi hammasida narxlar bir xilmi? Har klinikda diyor, Ankara'da, burada, O'shda, Bishkekda fiyatlari aynı. Ha, barcha klinikalarda eko narxlari bir xil. Ana endi qo'ng'iroq qilgan yurtdoshimizdan
Afsuski ular bog'lana olmagan ekan. Shu fursatdan foydalanib Telegram manzilimizdagi savolni o'qib eshitiraman. Assalomu alaykum. Yaqinda bir tanishim eko amaliyoti orqali farzandli bo'lishdi. Lekin ularning aytishi bo'yicha farzandlari juda ham nimjon ekan. Buni sababi shu ekoligi uchunmi yoki o'zi oddiy yo'l bilan farzandli bo'lganlarda ham nimjon farzandlar bo'ladi-ku, shunga bog'liqmi degan. Albatta, eko bilan bog'liq holatga umuman aloqasi yo'q. Sababi eko orqali tug'ilgan farzandlar bilan tabiiy yo'l bilan tug'ilgan farzandlar sog'lig'i bir xil narsa. Bu ekoga hech aloqasi yo'q. Juda ko'p farzandlarimiz mana klinikaga ko'rgani kelishadi. U dunyo bo'yicha ham bu narsa o'rganib chiqilgan. Hech qachon bu eko yomon ta'sir qilmaydi bolaning sog'lig'iga. Rahmat. Keyingi savolni qo'ng'iroq egasidan tinglaymiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Qayerdan qo'ng'iroq qildingiz? Biz hozir Bo'yda tumanidan qo'ng'iroq qilyapmiz. Qaysi tuman? Buvayda Farg'ona tumanida. viloyati Bo'yda tumani. Juda ham yaxshi. Qanday savolingiz bor? Opajon, bizda hozir manda turba yo'lida farzand bo'lib qolgan. Turba yo'lida nima bo'lgan? Turba yo'lida farzand bo'lib qolgan. Tuxumdoyga hozir manda bir taraflama turbada. o'ng tarafimda turbani olib turish ekan, chap tarafimda bor. Hozir ko'pchilik chap tarafda bo'lsa farzand bo'lmaydi deyishyapti-da. Yo'q, yo'q, chap tarafda bo'lsa farzand bo'lmaydi degan narsa yo'q. Agar bir taraf trubangiz olinib, bir taraf ochiq bo'lsa, albatta u tarafdan farzandli bo'la olasiz. Faqat boshqa bir sabab, masalan, uzoq yil o'tayotgan bo'lsa, boshqa bir sabablari bo'lishi mumkin-da. Uni aniqlashtirish uchun klinikaga kelishingiz kerak, analizlaringizni ko'rib, siz o'zingizda ko'rib tekshirishimiz kerak. Hozir chap tarafda bo'lsa farzand bo'lmaydi deyishyapti-da ko'pchilik. Yo'q, trubalaringiz ochiqligiga bog'liqda u narsa holatini ko'rish kerak. Trubalarni rentgen qilish orqali bir taraf trubangizda mana homiladorlik bo'lgan ekan, u taraf agar olingan bo'lsa, ikkinchi tarafni ochiq yopiqligini bilish kerak. Unga qarab turib ayta olamiz, homilador bo'la olasizmi, yo'qmi? Rahmat, menimcha ular tegishli javobni oldilar. Endi Telegram manzilimizdagi savolga o'tamiz. Assalomu alaykum. Eko amaliyotini o'tkazgandan so'ng natija ijobiy bo'ladimi yoki yo'qmi? Bu haqda kafolat berilmas ekan. Buni o'tgan safar sizlarning klinikangizga borganda eshitdim, lekin boshqa eko markazlarga bormadim. Kafolat bermasligi hamma eko markazlarda shundaymi yoki faqatgina Onkolife'da kafolat berilmaydimi? Yo'q, hammada ham shunaqa. Diyor, IVF'da har klinikada, boshqa kliniklarda da garantisi yo'qmi yo sadece Onkolife'dami diyor? Yok. Bütün dünyada rakamları veriyoruz. Eğer biz mümkün olsa daha yüksek oranları veririz zaten ama bunu biz en iyi garanti veren kliniklerden bir tanesiyiz. Albatta, dunyo bo'yicha statistikada o'zi ekoda 100% kafolat berilolmaydi. Sababi bu insonning organizmida. Biz embrionni qo'yamiz, lekin u bachadonda rivojlanadi. Mana shu rivojlanish qismiga hali meditsina aralasha olmaydi. Shu sababdan dunyo bo'yicha statistika qilinganda o'zi ekoning samaradorligi 50-55% va bizning klinikamiz mana 60% ga ham chiqdi. Eko bo'yicha o'zi eng samarali klinikalardan biri hisoblanamiz. Bu to'g'rida menimcha hech ham anaqa shubha qilmasa bo'ladi. Hech qaysi klinika 100% kafolat bera olmaydi. Rahmat. Va keyingi savol har ko'rsatuvimizda xo'p bo'ladi. Qo'ng'iroq bor ekan, ularga quloq tutamiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Iltimos, televizordan uzoqroq turib olamiz yoki televizorning ovozini o'chirib qo'ysangiz ham bo'ladi. Assalomu alaykum. Men Farg'onadan telefon qilyapman. Juda yaxshi. Qanday savolingiz bor? Qizim turmushga chiqqaniga 5 yil bo'ldi. Bo'yda bo'lmayapti. Kuyovim prosenti past ekan. Nima qilsa bo'ladi? 5 yil olmuş, gebelik yok diyor. Erkekte sperm düşükmüş hocam. Ne yapsak olur diyor. Şimdi sayım düşük, hareketlilik mi düşük? Bu bizim için önemli. Eğer ikisi için de tedavimiz var.
Ama çok düşükse o takdirde direkt tedavi eko. Ama birazcık düşükse ilaç tedavisi verip kontrol altında tutmaya çalışıyoruz. Ya'ni bunaqa holatlarda spermogramma analizini albatta ko'rishimiz kerak. Harakatidami muammo, sonidami muammo, o'zini kriteriyalar bor. Agar muammo o'ta jiddiy bo'lsa, ekoga o'tiladi. Yo'q, agar imkon bo'lsa davolash bilan, dori-darmon bilan harakat qilinadi, davolab tabiiy homiladorlikka. Rahmat. Navbatdagi savol. Turmush qurganimizga 5 yil bo'ldi. Turmush o'rtog'im bilan birgalikda ko'p shifokorlarga bordik, sabr qilinglar deyapti xolos. Aniq bir tashxis qo'yib, biron bir sababini aytmayapti. Shunday holatlar bo'ladimi? Lekin sizlarning klinikangizga hali borib ko'rmadik. Qanday holatlarda sabr qilinglar deyiladi xolos? Bizda hech qanday kasallik aniqlanmayapti. Bu ularni tekshiruvlari yaxshi emasligidanmi yoki hayotda shunday holatlar ham bo'ladimi? 5 yillik evlilik hocam, her şey yolunda, sabretting demişler. Böyle şeyler olur mu diyor, hiç problem yok ama sabretting deyilecek diyor. Şimdi eğer bir çift 1 yıllık evliliğini doldurmuşsa artık ondan sonra sabredilmez. 1 yıllık evliliğini doldurduktan sonra testler yapılır ve bir süre belki daha takip edilir, o da 3-6 ay. Ondan sonra halen çocuk yoksa aktif olarak ona ayrıntılı olarak testleri yapıp tedavilerini yapmak lazım. Yani böyle çok uzatılmaz bu işler çünkü belki o aile 3 tane çocuk sahibi olmak istiyor. Ona vakit vermek lazım. Dolayısıyla biz ona karşıyız. Aktif olarak müdahale etmek gerekiyor. Biz reproduktologlar 1 yil davomida farzand ko'rishmasa oilaga aktiv davolashga o'tish kerak deb hisoblaymiz. Ya'ni aslida aniq bir sabab bo'lmasligi mumkin. Bu degani sabr qiling, tabiiy kuting degani emas. Baribir ham shifokorlar tomonidan kerakli muolajalarni olib farzandli bo'lishga harakat qilishimiz kerakki, balki oila 3 ta yoki 4 ta farzand ko'rmoqchidir, vaqtidan yutqizmasligi uchun. Rahmat. Navbatdagi savollar. Assalomu alaykum. Qo'ng'iroq bormi? Xo'p, bo'ladi, ular bilan davom etamiz. Assalomu alaykum. Alo, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Sizga ham assalomu alaykum. Qayerdan qo'ng'iroq qildingiz? Namangan viloyati 3 tumanida bezovta qildim. Qanday savolingiz bor? Birinchi turmushimda farzand ko'rolmaganim sabab ikkinchi turmushga chiqqanman. Hozir farzandimiz yo'q. Xo'sh. Kap turibamni oldirganman. Uning turibamda farzand bo'lib qolgan. Ovozingiz kelmay qoldi bizga. Eshityapsizmi meni? Birinchi turmushimda kap turibamni oldirganman. Ozginadagi o'ng turibamni ham kessamda oldirganman. Shu sababli farzand ko'rolmadik. Hozir chap trubangiz olingan, lekin o'ng trubada bachadondan tashqari homiladorlik bo'lgan, shunaqami? Ha, shunaqa. Lekin olinmagan o'ng trubalaringiz. Yo'q, o'ng truba bor. Lekin uni ochiq yopilganini rentgen qildirganmisiz? Ha, ochiq degan. Ochiq degan. Şimdi ikinci evlilik kadını, birinci evlilikte de bebeği yok. Şimdi bir taraf sol alınmış ama açık diyor. Neçe yıl bo'ldi turmush qurganinglarga? 2 yil. 2 yil. Birinchi turmushingiz bilan necha yil yashadingiz? 3,5 yil. 3 yil. 5-6 yıl toplamda infertillik var. Evet. Şimdi tüplere bakmışlar mı? Evet, bir tarafını alınmış, bir taraf açık diyor. Açıkmış, tamam. Şimdi şöyle, 5 yıl geçmiş vaziyette, bu çok uzun zaman. 5 yıldır hamile kalamayan bir kadını yine aktif management lazım. Yani aktif olarak müdahale etmek gerekir. Bunu tedavisi minimum başka bir problem yoksa inseminasyondur. Eğer inseminasyon başarısız olursa o zaman da eko yapılır. Ama minimum inseminasyon yapmak lazım. Ama hastanın yaşı 36-37 ise veyahut da yumurta sayısı azsa veyahut da sperma muammo varsa o takdirde direkt eko yapmak gerekir. Ayolimizga mana farzand ko'rolmayotganligiga deyarli 5 yil vaqt, tushunishimiz bo'yicha bu degani aktiv harakatga o'tish kerak. Chunki uzun vaqtdan beri farzandsiz bo'lyaptilar. Bunaqa holatda agar boshqa ko'rsatkichlar normada bo'lsa, masalan spermogramma, tuxum hujayrani zaxirasi hech bo'lmaganda minimum inseminatsiya qilishga to'g'ri keladi. Yo'q, agar spermada muammo bor yoki ayolning yoshi 36-37 yoshda zaxiralar kam bo'lsa, to'g'ridan to'g'ri ekoga o'tamiz. Klinikaga konsultatsiyaga kelsangiz, sizni ko'rib tekshirib analizlar orqali to'g'riroq yana ham maslahatimizni beramiz.
Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Balandroq ovozda iltimos. Qayerdan qo'ng'iroq qildingiz? Assalomu alaykum. Andijon shahridan qo'ng'iroq qilyapman. Qanday savolingiz bor? Doktorga savolim bor edi. Marhamat. Mana eko bilan tug'ilgan farzand o'g'ildir, qizdir. Kelgusida ana shular tabiiy yo'l bilan o'zlari farzandli bo'la oladimi? Albatta, albatta. Eko bilan tug'ilgan farzand bilan tabiiy yo'l bilan tug'ilgan farzand hech qanaqa farqi yo'q. O'zi dunyo bo'yicha mana eko 50 yildan oshiq muddat bo'lyapti-da yaratilganiga va ular allaqachon farzandli bo'lishdi. Eko orqali tug'ilgan ayollar farzandli bo'lishdi, eko orqali tug'ilgan erkaklar farzandli bo'lishdi. Bu to'g'rida xavotir olmasanglar bo'ladi. Rahmat. Navbatdagi savol. Assalomu alaykum. Meni ham 4 nafar o'g'lim bor. Yaqinda ularni uylantirishni boshlayman. Ko'rsatuvni ko'rib turib o'ylab qoldim. O'zi aslida kelin olganimizdan so'ng, o'g'il uylantirganimizdan keyin qancha vaqt o'tgandan so'ng biz ularni farzandli bo'lmayapti deya tashvishlanishimiz kerak. Ha, hozir ham yuqorida professorimiz aytib o'tdilar, 1 yil muddat beriladi. Ha, juftliklarga 1 yil ichida farzandli bo'lmasa, 1 yildan keyin reproduktolog tomonidan aktiv muolajalar olish boshlash mumkin. Undan uyog'i ko'p demoqchi. Ko'p demoqchimiz ham. 1 yilgacha sabr qilish mumkin. Lekin azaldan bizning xalqimiz juda ham sabrli bo'lgan. Hatto 7 yil, 8 yil, 10 yilgacha sabr qilib farzandli bo'lganlar ham bor, to'g'rimi? Albatta. Albatta bugungi kunda tibbiyot tobora rivojlanib bormoqda. Bu ham bo'lsa vaqtdan unumli foydalanish va insonni umrini g'animat ekanligini yana bir karra yurtdoshlarimizga eslatishdan iborat. Buni esa xalqimiz ham tobora tushunib bormoqda. Qo'ng'iroq bo'lsa ular bilan davom etamiz. Qo'ng'iroq bormi? Xo'p, keyingi savol. Assalomu alaykum. Qizimni yaqinda sizlarni eko markazingizda eko amaliyotini o'tkazmoqchimiz. Baribir onaman men o'ylayman-da. Uni oziq-ovqatiga, yeyishlariga ham e'tibor berishim kerakmi? Yoki ularni o'zingiz ana shu vaqtda hammasini tavsiya qilib yozib berasizlarmi? Albatta, biz bosqichma-bosqich eko bemorlarimizga har bir bosqichda qilish mumkin bo'lgan narsalar, rejimlar hammasini o'zimiz maslahat qilib olamiz. Xavotir olmasalar bo'ladi. Albatta, qizingizga kerakli tavsiyalarni beramiz. Demak, ular boshqa homiladorlardan ko'ra farq qiladi. Juda unaqa katta farq qilmaydi, lekin yana ham sog'lom ovqatlanish, masalan, rejimlarida ham yana ham o'zlarini ehtiyot qilishlarini tushuntiramiz, o'zimiz nazoratimizga olamiz. Rahmat. Savollar ko'p, vaqtimiz oz qolmoqda. Keling, mana shu qisqagina vaqtni ham qo'ng'iroq qilayotgan yurtdoshlarimizga taqdim etamiz. Ular shunday qulay imkoniyatdan foydalanib qolsinlar, savollarga javob olsinlar. Adashmasam navbatdagi qo'ng'iroq egasi bor. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Biz bilan bog'lanib bo'ldingiz, eshityapmiz sizni. Assalomu alaykum, javob bering. Biz uzoqdamiz, Namangan oblastidan. Namangandan qo'ng'iroq qildingiz, to'g'rimi? Ha. Xo'p, savolingizni eshitamiz, marhamat. Savolim, qizim 2 marta turmush qurgan. Farzandi yo'q. Borsa, nimaga turbasi qiyshiq debdi. Necha yil davomida turmushlariga necha yil bo'ldi? Necha yildan yashadi? Necha yildan yashadi ikkala turmushida? Ikkala turmushida 5 yil o'tirdi. 2 yil bo'ldi yana. 5 yil. Erini bolasi bor. Şey diyor. Savolga shunga javob bersinlarchi, qiyshiq. Rahmat. Xudodan bo'ladi deydi. Kızı da 2 kez evlenmiş, toplam 7 yıl infeksiya, tuplarını şey demiş, kışık. Kapalı değil de doğru, düzgün değil. Onda şey diyor mesela. Yani böyle bir terimi hiç duymadım daha önce. İlk defa şey yaptım. Düzgün olmayan şişme nasıl oldu anlayamadım. Yani onu bir kliniğe göstersin bize, yardımcı olmaya çalışsın. Aslida trubani qiyshiqligi degan narsaga biz juda ham anaqa qaramaymiz. U narsa to'g'ri deb hisoblaymaymiz. Muhimi u naylani ochiqligi va funksiyasini bajarayotgani. Rentgenni bilan klinikaga tashrif buyursalar, unga qarab kerakli tavsiya beramiz. Rahmat. Va yana bir savol Telegram manzilimizda. Assalomu alaykum. Eko amaliyoti qanday ayollarga mumkin emas? Ya'ni yondosh qanday kasalliklari bor ayollar eko amaliyotini qabul qila olmaydi? Hangi hastalıklar olan kadınlara IVF mümkün değil hocam? Özellikle biz tabii AIDS gibi virüsleri taşıyan hastalarda
veya da aktif hepatit olan hastalarda IVF yapmıyoruz. Böbrek problemi olan, yani gebelik yaşaması sakıntılı olan hastalar, bunda böbrek hastalıkları, çok ileri düzeyde toksikoz yaşayan hastalar, beyin hastalıkları olan, ciddi psikolojik problemi olan hastalara IVF uygulamıyoruz veyahut da ilgili branşın doktorunun konsültasyon yaparak o şekilde uyguluyoruz. Aslida eko amaliyotini asosan oitis kasalligi va aktiv gepatit B bilan og'rigan bemorlarimizda mumkin emas. Bundan tashqari ayolning umumiy sog'lig'iga bog'liq holatda homiladorlik mumkin bo'lmagan holatlar bor. Masalan, o'tkir buyrak yetishmovchiligi deymiz, psixologik jihatdan muammosi bor ayollarimiz bor. Mana shunaqa jiddiy xastaliklar bilan biz ekoga ololmaydigan holatlar bo'ladi yokida ana shu o'zini mutaxassisini ruxsati bilan ekoga olishimiz mumkin bo'ladi. Rahmat. Navbatdagi savol qo'ng'iroq egasidan, quloq tutamiz ularga. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Yaxshi, rahmat. Qayerdan qo'ng'iroq qildingiz? Chust rayonidanmi? Qayerdan? Chust rayonidan. Chust tumanidan. Juda yaxshi. Qanday savolingiz bor? Mani o'g'limizda qizi bor. 6-sinfda o'qiyapti. Kelinimni davolatdik, bir ikki marta doktorga ko'rsatsak, trubasiga ketdi. Namanganda ikki marta yotib, litini olib, trubalarni ochib o'tirdim. Alo. Labbi eshityapmiz. Trubasini ochirdik ikki marta. Mana endi o'shandan birini ham har yil litini olamiz. Farzandli bo'lmayapti. Shuni sizlardan so'rayman, doktordan maslahat bersalar, nima qilsam ekan, olib boraymi? Boshim qotgan. Savolingiz tushunarli bo'ldi. Ayollarimizda truba, ya'ni bachadon naylari bekik holatlarda ularni ochish amaliyotini biz reproduktologlar tomonidan tavsiya bermaymiz. Sababi faqatgina 5% holatlardagina bu yordam bera oladi. Naylar yopiqligi holatida eko amaliyot samarali hisoblanadi. Keliningizda eko amaliyot orqali homiladorlikka erishish mumkin. Rahmat. Yakuniy savol desam ham bo'ladi. Menimcha qo'ng'iroq bo'lmasa, shu savol bilan ko'rsatuvimizni yakunlasak bo'ladi. Telegram manzilimizda. Assalomu alaykum. Qizimni yurak xastaligi bor. Ularga homilador bo'lish xavfli deyilgan, lekin aniq rad etilmagan. Farzandli bo'lmayapti. Ularni eko amaliyoti orqali farzandli qildirsak bo'ladimi? Albatta tavakkal qilib yoki sizlarda eko amaliyotidan oldin mana shu yurak kasalliklari ham tekshiruvdan o'tkaziladimi? Albatta, hozir yuqorida professorimiz aytganlaridek, kardiolog doktor tomonidan nazorat qilinib, ruxsat berilsa ekoga biz eko bajarishimiz mumkin bo'ladi. Va yakunda endi Oncolife eko markazini yurtdoshlarimizga aytar so'zlari bo'lsa, Jahongir Chakijini o'zlaridan tinglasak, yakuniy so'z sifatida. Yakuniy so'z hocam, yakunida size söz veriyor. Ne diye? Şimdi çocuk sahibi olmak bütün dünyada zorlaştı. Bunun birçok sebebi var ama çevre faktörleri, sigara, alkol, yiyeceklerimiz, hormonlu yiyeceklerimiz, bunları artıran enfeksiyonlar, bunları artıran sebepler. Dolayısıyla bu anlamda dikkatli olmak lazım. Hayat şartlarımızı düzgün tutmak lazım. Ve stres faktörlerimizi mümkün olduğu kadar minimize etmek lazım. Benim önerim bunlara öncelikle dikkat etmek lazım. Evlenen çiftlerin bunlara dikkat etmesi önemli. Ve bir yıl kadar geçtikten sonra da çocuk sahibi olamıyorlarsa birçok sebebi olduğu için gelip inceleme yapıp bir an önce bu yolda ilerlemeleri lazım. İhmal etmesinler. Hiçbir sebep olmayabilir. O zaman sadece takip yapılır. Ama eğer bir sebep varsa da geç kalmaz. Mesela bir erkekte azospermi varsa dışarıdan bakarak anlaşılmaz. Bir kadının yumurtası çok azalmış olabilir, dışarıdan bakarak anlaşılmaz. Tüpleri kapalı olabilir, dışarıdan bakarak anlaşılmaz. Onun için bir yıl olduktan sonra bebek sahibi olamayanların doktora gidip bu testleri yaptırması lazım. İdeal olarak da tüp bebek merkezine gidip daha bilinçli olarak bunları yaptırmalarını tavsiye ediyoruz. Bu bölgede Andijan'da biz şu anda tek kliniğiz ve dolayısıyla Andijan halkının bu bölgede bize gelmesini tavsiye ediyorum. Ama tabii Fergana'da ve Namangan'da arkadaşlarımız var. Orada da eğer o bölgedeki arkadaşlar da bebek sahibi olmuyorsa oradaki kliniklere gidip bir an önce incelemelerini yapsınlar. Rahmat.
Professorimiz tomonidan oxirgi so'z sifatida shuni aytilyaptiki, oxirgi paytda bepushtlik juda ko'paygan, sabablari sog'lom turmush tarziga rioya qilmaslik bo'lyapti ko'proq va mana ximikatlar ko'paydi, atmosfera buzildi, shunaqa oqibatlar, ichish, chekish, zararli odatlar juda ko'p. Mana shu narsalarga diqqatli bo'lishinglarni tavsiya beryaptilar va mutlaqo 1 yildan o'tgan holatda juftliklarimizda farzandli bo'lishmasa, albatta reproduktiv ko'ruvga ko'rinib, nima sababdaligini aniqlash tavsiya berilyapti. Sababi, masalan, erkaklarda azospermiya bo'lsa yoki ayollarda turba berk yoki tuxumdon zaxirasi kam bo'lsa, tashqaridan ko'ringanda bilinmaydigan muammolarda ayol o'zida yaxshiman yoki erkak yaxshiman deb yurish mumkin. Lekin reproduktiv ko'ruvga borib, mana shuni aniqlashtirib, kerakli muolaja olishsa, vaqtdan yutkazishmaydi va samaraliroq lecheniya olishga muvaffaq bo'lishadi. Rahmat. Özür. Ben yarın burada son günüm. Sonra Taşkent'e geçiyorum. Ama ben burada yokken de hastalarımız gelip Doktor Şahsın ve diğer doktor arkadaşlarıma muayene olup hazırlıklarını yapabilirler. Ve ben onlara çok güveniyorum. Ve bunlar bana danışırlar. Ben geldiğim zaman da bana göstereceklerdir. Dolayısıyla buradaki ben geldiğim zaman çok sıkışıyoruz. Ben yokken gelip muayene olup daha rahat ortamda dertlerini ifade edip testlerini isteyip hazır hale gelebilirler. Dolayısıyla bunlara da bilgi vereyim. Teşekkür. Professorimiz aytib o'tyaptilarki, ertaga ko'ruvlar davom etadi, lekin ulgurmasalar xavotir bo'lmasdan har kuni soat 8 dan 4 ga qadar klinikamiz ish faoliyatini olib boradi. Boshqa ayol kishi doktorlarimiz bor. Men ularga juda ishonaman, o'zim shogirdlarim deyaptilar. Kelib bemorlar ular bilan tayyorgarlikni boshlab konsultatsiyadan o'tishlari mumkin. Chunki har bitta bemor ustida biz professorimiz bilan maslahat qilamiz. Hammamizga ustoz bo'ladilar, ham har doim kerakli maslahatlarni beradilar va professorimiz kelganlarida albatta bemorni ko'rsatamiz. Bemorlarimiz vaqtdan yutkazishmaydi. Shuning uchun har kuni kelib murojaat qilishinglar mumkin bemorlar. Ayniqsa bu oy mana foydalanishsin, bepul bo'lyapti ko'ruvlarimiz. Sizlarni klinikamizda kutib qolamiz. Rahmat. Sizlarga bugungi tashrif uchun, suhbat uchun minnatdorchiligimizni izhor etamiz. Azizlar, bu Taraqqiyot teleradio kompaniyasining tabobati bizdan boshlangan dastur edi. Kelgusi ko'rsatuvlarga qadar xayrlashamiz. Salomat bo'ling.